shaharga borib qizlar ham o'zgarib ketyapti. Ha, gapirmang. Mana, qo'shni qishloqdagi kumush ham shaharga o'qigani borib o'zgarib ketdi. Yigitlar bilan yurarimiz. Rostanmi? Kumush kim bilan yurmaydi bildizmi? Nima faqat kumush g'ibat qilasizlar? Ey g'ibatchi xotinlar boringlar. Siz qishloqda, u shaharda, xudo biladi nima qilyuribdi yerda? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yosharib ketibsizmi? Rahmat. Voy, namuncha chiroyli bo'lib ketding, Kumushxon. Qachesi? Kumushxon? Eshimcha shaharda bolalar bilan yurarmisiz? Mahallada chiqitmishmish, buni hamma bilarmish. Mahallada chiqitmishmish, buni hamma bilarmish. Mani ko'rim kumush, bolalar bilan yurarmish. Mani yorim kumush, bolalar bilan yurarmish. Kumush, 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 ey o'zingni bas kumush. Dalada o'sgan kumush, qishloqda qaytgan kumush. Kumush, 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 ey o'zingni bas kumush. Dalada o'sgan kumush, qishloqda qaytgan kumush. Ko'rizimdan ayirdiysan mani, endi esa kechalar hech amit yo'q. Ro'paramda turar edisan, uyalmasan yonidan pachoq bo'la bilan. Yaxshi, o'zing charchamayapsanmi? Yaxshi keldingmi? Menga qara, mani qizimni o'xshagan baqaq deb yoradi. Ye? Xolmat aka? Ye? O'y tekan o'g'li Jasur? Ha? Shaharda nima qilib yuribsan? Yuraman aylanib. Gulni ko'tarib olding. Odam berib yubordilar sizga? Xolmat-ku? Gulni menga beradi. A sizga tug'ilgan kuningizga. Qizimga ber gulni. Ha? Ha, gulni ajiliring. Ana. Ani sotdi pami? Voy! Ani qumra pami? Ular nima qilib yuribdi? Ular meni axranalarim. Qishloqqa qaytgan kumush. Qishloqqa qaytgan kumush.